Bu yerdagi narxlarni ko'rsangiz, biznes boshlagisi keladi. Bu o'sha Xitoy 2 mashhur bozori. Bu joydagi narx-navolar bilan tanishib chiqamiz. Bu yerdagi narx-navolar ko'rib, xitoyliklardan bosh aylanib qolsa kerak menimcha. Футболка lar nechi pul? 10 mingdan. 10 ming. Hammasi 10 ming so'mdan, ha, bular. Расцветка lari mana. Nechi pul, aka? 20 ming so'mdan. 70-80 ming sotiladigan kepkalar. Bular 13 ming so'mdan, aka. Bular 14 ming so'mdan. Turk hibalar nechi pul, aka? Shu bambuk. Ya, bambuk ya bular, ha? 10 ming. 10 ming ekan bu bambuklar. Turk hibi mana 20 ming, 19 qilib beradi. 19 ming. Turk hibi. Подростковый ko'ylakchalar 15 ming so'mdan ekan. Размер lar, ranglar juda ham ko'p. Bunisi 30 ming so'm ekan, bu katta размер. Futbolkalar 13 ming so'mdan, размер, ranglardan bor. Bu 22 ming so'mdan, bular 15 ming. 15 ming, mana джинсовка li ham 15 ming. Ranglari bor. Mana bu ламка li ko'ylaklar 12 ming so'mdan. Tredi ko'ylakchalar 10 ming so'mdan ekan. Bu обычный trikolar 16,5 mingdan boshlab 20 minggacha ekan. Fasoniga qarab, materialiga qarab. Qaysi 16,5 ming. Bular 23 ming so'mdan ekan. 3-4 yoshga bemalol tushadi. Mana bu futbolkalar turk hibi 18 ming so'mdan, bunisi 19 ming so'mdan. Mana bu сетка li futbolkalar 10 ming so'mdan. Bularchi, Lakoslar? Lakoslar 14 ming so'mdan. Hibichi? Hibi ham 10 ming. Bozor Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida. Kimga qaysi suyukdan заказ kerak bo'lsa, bemalol O'zbekiston bo'yicha, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha ham chiqarib beramiz. Lekin eng kami минималка 50 ta olish kerak. 50 tadan olsa, ana shunda доставка qilib chiqarib beramiz. Bozor lokatsiyasi Telegram kanalda. Kimga kerak bo'lsa, plyus belgisini qoldirib ketsangiz, tashlab ketamiz. Biznes qilish uchun zo'r variant, men sizlarga hozir zo'r variantlarni ko'rsataman. Bu o'sha mashhur Xitoy 2 bozori, bu yerdagi narx-navolar bilan tanishib chiqamiz. Bular nechi pul? 10 ming. Размер i katta ekan, a? Nechagacha? 3XL, 4XL gacha bor. Расцветка lari ham ko'p ekan. Nechi pul buni narxi? 16 ming. Расцветка lari juda ham ko'p ekan. Ha, bu oldi toshli futbolkachalar 9 ming so'mdan ekan. Futbolkachalar nechi pul, aka? Bularimiz 10 mingdan. Ha. Bularimiz 8 ming. Bular 8 ming so'mdan, bular 10 ming so'mdan, ha? Ha, bu shortiklar 14 ming so'mdan ekan. Расцветка lari bor. Bular nechi pul, aka? 19 ming. Обычный размер, ha? Mana bu o'zimizni легендарный ishlar. Ha, bular 22 ming so'm. Ha, джинсовка. Bu 14 ming so'm. Qolgan hammasi 15 ming so'mdan. Bu ламка li ko'ylakchalar 13 ming so'mdan. Bular nechi pul ekan, aka? Qaysi? Bu? Bular 37 ming. 37 ming? 37 ming so'mdan. Подростковый lar 10 mingdan. Подростковый lar 10 ming. Bular подростковый? Bular подростковый. Bular подростковый. 23 dan 56 gachaliklar 12 ming. Ha, 12 ming so'mdan обычный, ha? Двойка lar nechi pul, aka? Bular 43 ming so'm, aka. 43 ming. Bular 40 ming so'mmi? Ha, bular размер ini kichikroq. Ha, bular 40 ming so'm. Bular nechi pul, aka? 4 ming so'm. Bu bozor.